ruqiya.uz Qur'on mu'minlar uchun shifo va rahmatdir. Bismillahirrahmanirrahim. Rasululloh, sizni juda sog'indim. Siyratingiz o'qib o'rganganim choq, g'aflatdan uyg'ondim tarqadim mudroq. Taniganim sari sizni yaxshiroq, qalbimni o'rtaydi sog'inchli firoq. Rasululloh, sizni juda sog'indim. Sizni yoningizda bo'lgim kelyapti, ashoblaringizni ko'rgim kelyapti. Qay tomon yursangiz sira ajramay, ortingizdan izma iz yurgim kelyapti. Rasululloh, sizni juda sog'indim. Anasdek jon fido qilolmasam ham, Abu Dujonangiz bo'lolmasam ham, ularning hayotini o'qiganimdan avj olar sog'inchim ko'zlarimdan ham. Rasululloh, sizni juda sog'indim. Umardek xizmatingiz qilsaydim qani, kel Umar desangiz qaniydi mana, buning uchun rozi edim bir necha kunlab, ochlikdan qornimga toshlar osgani. Rasululloh, sizni juda sog'indim. Uhud jangin o'qib ko'zimga yoshlar to'ldi, Xandaq sabab Salmon ahli baytingizdan bo'ldi. Mening esa eng sharafli baxtim sizga ummatlik, Allohga cheksiz hamdar Habibimga ummat qildi. Rasululloh, sizni juda sog'indim. Qani edi jannatda yoningizda tursaydim, nur yuzlik chehrangizga to'ymayin termulsaydim, sizla yonma-yon turib Alloh yuzin ko'rsaydim, siz birla bir havodan to'yib nafas olsaydim. Rasululloh, sizni juda sog'indim. Toifliklar zulmi qalbim tirnaydi, makkalik mushriklar tinmay tergaydi. Evazga tog'dek tog'dek oltin bersa ham madinalik ansorlar sizni bermaydi. Rasululloh, sizni juda sog'indim. Mehr ko'rsatishar otam ham onam, ko'nglimni ko'tarar dilkash ham xonam. Bunday g'amxo'rlikdan quvnayman bir dam, ammo sog'inch hissi tinmas shunda ham. Rasululloh, sizni juda sog'indim. Dunyo dunyo chiroydan bezganda yurak, aytmangiz menga latifa ertak. So'rasangiz gar ne aytay bo'lak, hadis aytib bering menga shu kerak. Rasululloh, sizni juda sog'indim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.